Hamega assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent shahar yangi toshmidamiz. Mana shundan sizlarga mana sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Bugun 17-dekabr haftaning juma kuni, o'qigan juma namozidan qabul bo'lsin. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil patpasa knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar, videorolikni boshlaymiz. Ikkinchi qoringa hurmat do'stlar, mana bo'g'oz sigirimiz. 15 kun 20 kunda tug'ib berar ekan mana. Mesni paroda, ikkinchi qoringa. Daha 15 derece yakın. 15 de berer de indeme ki. İndeme 15 litre süt berer ki bana. Kopan berer de box size bulduk. Daha kalası süt berer oraya bana. Yelin darısı gir. Çöt ki yelinleri var ki bana. Maş, 10 taraftan sekin yelini doldur yaptı bana. Malımız gibi gel yok. Bana çıralı mal. Narkı ne iş bulak ki bunu? Narkı 20 milyon dağımız. 20 milyon soma ki bana. Hürmet dostlar narkı kemi var ki. Sıfatlı sigir Xudo xolasa. Keleştirib beriladi. Lekin chiroyli sigir ekan hatto. İkinci qoringa ana Xudo xolasa. 15 litr sutni Xudo xolasa sog'ib olasizlar. Boqilsa bo'ldi mana. Sementalga qiziqqanlar mana sementallardan olib ko'rsatamiz sizlarga. Ona bola bor mana. Ichkarida bugun erta tug'aman turgan mol bor yana. Sigirlar siroq. Aloqaga chiqsanay Xudo xolasa ko'p ekan sigirlar. Buni olamiz ham bo'g'oz mana. Buni nechinchi qoring ekan bu? Bu ham ikkinchi qoring, siz yetalamaysiz. İkinci qoringa tug'adi. Bu ham mesnida. O'zimizning mesni parvoda sigir. Yaxshi sigir bo'ladi bu. Nechta beradi o'ylaysiz? Buni ham birinchi qoringa 15 litr sut bergan ekan bu olmas. Mol lekin mana ko'rib turgansiz. Idealni mana. Hali ham 15 kun borda bunga mana. 10 kun ha. Mana yetuk bo'g'oz olaman deganlarga mana mesni 15 litr sut bergan ekan. To'ni chiroyli. Muzga ishlatmang, muzak, muzak. Orqaga qaytarib olingchi. Mana shu muz ekan lekin. Mana. Endi ya'ni 1-2 litr qo'shatdi-da, bura. Qo'shadi mana ikkinchi qoringa 15 tadan yana ozgina ko'proq sut berar ekan. Bu necha pul aytyapsiz narxini? Umumi. 17 million bera qolasiz. 17 million so'mga mana hurmatli do'stlar. Sigirda zo'r, Xudo xolasa. Kami bor. Kami bor, chiroyli sigir mana. 15 tadan oshib sut berar Xudo xolasa. Ham bersa 15 tadan. Mana 15 litr bergan ekan birinchi qorin, to'g'rimi? Ham bersa 15 litr beradi. Boqilsa bo'ldi deng. Agar yo'q mana sigirda zo'r shu. Ona bolani zo'ri bor berdi mana. 17 million kam bor ekan mana. 3-chi sigirimiz, hurmatli do'stlar. Bo'g'ozmi aka bu ham? Bo'g'oz. İkinci qoringa bo'g'oz. Bir kursat var mı? Tuğunu çırılıyor gibi aşma. Bu hem ucu yetili koptu öz önce. İkinci karınca tuğadı. Bu hem bu madde yani 15'te bir etti ama bu köprü ağam bir adım. Yelini kattı. Soskaları var ki. Sağış ki. Savaş ki zor da bu kadar. Yine yediler. Hali bor ekan bunga yelin solishi lekin sofkalari zo'r. Xudo xolasa 15 kun bir oydan nari bersa. 20 kun. Uzoq 2 hafta. 2 haftada tug'adi. Uzoq sigir bo'ladi. 2 haftada mana yonib bolasi bilan bo'ladi Xudo xolasa mana. Nechta sutga berasiz buni aka? Kami 15 litr. 15 litr ekan mi? Narxi necha pul aytasiz? 22 million. Narxi 22 million ekan, hurmatli do'stlar mana. Bo'ldi aka, tortaverasiz. Kam 15 ta sutga mana. 22 million so'mga. Mol lekin idealni, chotki narsa. Bu mesni bu ham aka. Mesni lekin bizning mesni sigirlardan o'tkirroq ekan. Chunki yelinlari hamma yoqqa kelishgan. Shunaqa. Bu hali yelin nasıl sosa gerek turishni. Ana bu ona bola sigirlarimiz, hurmatli do'stlar mana.
Ona bola sigirimiz. Nechinchi qorin ekan bu? Aha. Qorni tuqqani 3-chisi deng-a? Bolasi 1 haftalik bo'ldimi? Bolasi 3-chi kun. 3-chi kun mana bolasiga 3-chi kun. Xunazincha mana. Bolasi dadil baqaloq kuni tug'ilibdi. Nechta yali sut bergan yo'qdir bu kamroq beradi? Bu aka ikkinchi bolasida egasi dehqon odamdan oldik. 22 ta 23 ta sog'ganman dedi. Ikkinchi qorinda-ya? Bu boy odamga ishonmadim. Bu boy odamga beraver. Xohlasa 25 ta indamay beradi. Xudo xohlasa. 3-chi qorin tug'di. 3-chisini tug'di. Bolasi 2 kunlik. Bolasi 2-3 kunlik-ya. Ona bolaning zo'ri mana. Hali sutga kirmadi lekin ha. Molning eti boshlari zo'r. Bu rossiyskimi yo mestimi? Rossiyski. Rossiyski paroda ekan. Ketdan ajonob. Bolang shit. Mana muzlardan ehtiyotga olib kirib ketaverasiz aka sekin. Mana molning holatini ko'rib turganlaringizda yelindor, o'ta sifatli va o'ta chiroyli mol ekan lekin. Dahshat. Yelindor. Bolasiga xavotirdim. Mana arqaga oldim mana ko'rsatdik. Mana shimol mana. Bu narxi necha pul aytyapsiz aka? Narxi 27 million. Kami bor deng-a? Bor, tinchlik. 25 ta sutga. Xohlasa 25 ta bemalol. 25 litr sutga mana 27 million so'm narxlari. Sog'ib mana shu yerda tekshirib ko'rib olaverasiz mana. Ketishini qarang mana. Sifat, sifat. Yonidan ko'rsangiz ancha katta mol ekan lekin. Keyingi kun bo'yoq olamiz. Yelindan ham dahshat. Hurmatli do'stlar, simmental ishqozlari mana simmentallarimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, dahshatlari shitta ekan mana. Vashshi keyingi kun bo'yoq mana. Sifati juda zo'r xudo xolasa. Bu ikkinchi qorinni tug'atdi, bir ko'rsatib qo'yayki, yetaramiz. Ikkinchi qoringa tug'idigan avstriyskiyda. İki oyam avstriyski mana, hurmatli do'stlar. Molga g'ayb yo'q, idealni mana. Eti boshlari dahshat. Nechta sut berar ekan aka, xudo xolasa. Kam bersa 25 dan beradi. Kam bersa 25 litr sut beradigan sigirni ko'rib tursam mana molni. Holati vosh cho'tki, kelishyapti. Hamma butun. Bo'ynlarini qarang, dahshatli mana, reglingni. Oyoq qo'llari ham butun. Oyoq qo'llari butun, hamma yog'i cho'tki. Tirik vazmiga necha kilo chiqib qoladi aka? Sakkiz kiloga yaqin vesi bor, hurmatli do'stlar, mana ikkinchi qoringa avstriyski. Hali yana bunga 15 kun bor-da. Uzog'i 2 haftada tug'iydigan molning holatini ko'ryapsizlar mana. Ana 2 haftadan keyin buni sifatiga sifat qo'shilib chotki mol bo'ladi, xudo xolasa. Simmental ikkinchi qoringa kamida 25 litr sut beradi ekan. Narxi necha pul aytyapsiz aka? Narxi 28. 28 million so'm mana, hurmatli do'stlar. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa, mana chotki mol. Xudo xolasa, mana shimolimiz. Kamida 25 litr sut beradi, deyapti. Bo'lmasa 30 tadan oshib berishi mumkin. 30 tadan ham oshib beradi, xudo xolasa. Xudo xolasa, endi boqishga qarab. Boqishingizga bog'liq, hurmatli do'stlar. Boqsalaring bo'ldi bu mollarni, yaxshilab. Xudo xolasa, mana 28 million, ha? 28 kami bor. Kami bor mana. Mol lekin ideal, vashi katta mol lekin. Yonida hurmat do'stlar, ikkinchi molimiz ham mana simmentalni zo'ri bu. Bo'lsa ham ikkinchi qorinda? İkincisini tug'adi. İkinci qoringa tug'aydigan avstriyski mana. Bir oy nari bersa tug'adi bu. Bormaydi-da? O'sha kelin. Oldinma ketin tug'adi. Arqa-marqa mana. Bir joyda bo'lsa, xudo xolasi kelishtirib beradi. Bir ko'rsatib qo'y aka buni ham. Aka, ikki oy ham bir joyga ketsa, ash zo'r bo'ladi-da. Bitta xonadonga ikkita simmental mana cho'tki narsa bo'ladi-da. Ikkovlari jub boqadigan. O'z jub boqadigan arqa-marqa mana. Bir xilda kunda. Sog'ib bu mollarni sutlari qo'yiq dahshat bo'ladi lekin aka. Ha, bitta xonadonni gullatib, boqib daromad keltirib turadi har kuniga mana xudo xolasa. Bittasi 2 kuni boqsa, bittasi 60 litr sut sog'ib olib tursak bulardan 50 litr deng yana. Kami 50 litr sut sog'ib olsa bo'ladi ikkitasidan. Bu ham kamida 25 ta sut beradimi siz ham kamida? 25 ta. Kam bersa 25 litr. Yelinlari voshib
sıpat oh yine bana dahşet. Hali ko'p yilan soladi. Mana holat. İkala molam bir-birdan qolishmasa gana. Maqtasa maqta gulik mollar. Baraka topa. Baraka topa. Bunisining narxi nech bo'l? 28. Bir xil narx, 28 milliondan a? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Kami borning. Mollarga gap yo'q. Alloh xolasa. Yo, yakka-yakka olsa ham bo'laveradi, hurmatli do'stlar. U nimasi yo'q, bir xil olish kerak ekan deyishdigan narsa yo'q. Bitta olib kelsa, olib ketib ham ko'rasiz. Hech qanday muammosi yo'q. Mollar yana bir ko'rsatib bering ichkaridan. Xolasangiz bitta qilib oling, xolasangiz yakka-yakka olib keting. Yana molam go'zal mollar mana. Chotki narsadan. Bu akamiz bu yerda buqa ham boqar ekan, bir buqalarni ko'rsatib bering mana. Ha, ko'rsatib. Hurmatli do'stlar, svet bormi? Qo'shmaring. Mana. Yaqinda mana shu mollar semizmasdi, uji semir ketdi, o'zgarib. Ha, yaxshi o'zgaribdi. Nima berib boqyapsiz aka bular? Shunaqa kunjara, kepe. Ha. O semental buqani shoxlisi shekillami? Ha, shoxlisi. Lekin semental-da? Ha, toza semental. Toza semental, lekin shoxlisi ekan bu. Ha. Ot tirik vazmiga 650 kg chiqib qolami semental? Ha, chiqadi. Nima beryapsiz? Ha. Hamnaqa narsalar berar ekan, kunjara, ha? Kunjara. Shunaqa. Kepi. Tayyorlashdi. Somon. Tayyor yema bu? Ha, tayyor yema. Anaqa narsalar beram. Ne qancha yeyaman mana shuni? Mana hozir 1 kilo yeyapti kunjara, shunaqa qilib bir chili beramiz. Bitta mol 1 kilo yeymi, bitta buqa? Ha, o'shandan 1 kilo yeyapti kunjara, shunaqa aralashtirib qo'y, bir chili beramiz. Buni 1 tonnaga olib chiqasizmi endi xudo xohlasa? 1 tonnani qilmoqchi. Nargisi ham sementalmi aka? Ha, u ham toza sement. Ayga omad tilab qolamiz. Buqa boqaydigan akalarimizga omad tilaymiz. Buqalaring mana shunday mollaring to'lib tursin. Semental, Angus, Galishtein hammasidan boqib qo'yasizlar. Kelaverasiz ana bu. Buqa sotilmaydi degan hozir, ha? Ha, buqalar sotilmaydi. Buni yetiltirasiz. Xudo xolasa. Bahorda sotamiz. Bir tonnadan oshirasizmi? Ha, xudo xolasa.